Voy, qoching, aka, qoching. Nima ko'tarib yuribsan? E, bu Piskentda пешеход ga qo'yilgan kamerani yechib oldim. Штраф lar jonga tegib ketdi, aka. Bu albatta hazil. Piskentliklarni Olmalig'idagi do'konligiga kelganmiz. Yuringlar, ko'ramiz. Aka, kamerani yomon ekan bu. Kattaligini qarang bu. Ada, bu kamerani qayerdan topdingiz? Siz ham topib yurasiz. Bu kamerani qo'ying, o'zimizda zo'r kameralar bor. Har xil turdagi domofonlar bor do'konimizda. Bundan tashqari Wi-Fi kameralar, Ezviz brendidan oddiy gibrid универсальный kamera, hamma qidirib yurgan quyosh panelida bitta sim karta bilan ishlaydigan har xil kameralarimiz bor. Hozirgi kunda gruppamizda har xil скидка lar bo'lyapti. Sizni aziz obunachilaringiz, qolaversa bizni obunachilarimiz ulgurib qolinglar. Narxlarni judayam narx, bomba narx qilib tashlagan. Bundan tashqari установка larni o'rnatib berish xizmatlari и 1 yil kafolatga ega. Piskentliklar foydalanib qoladigan joyi, bosib yuborish kerak. Kelaveringlar, sizlarni kutamiz. Sizlar eng yaxshi loyiqsizlar.